Doğum günü joydan ha? Bastoy. Bolmaz. Turaman bolmasa. Ni stuchiti. Har doim ko'rishadigan joydan ha. Aha, xo'p, bo'pti. Kechirasiz, biz tanishmizmi? Qo'ney, sirolikka nima ish qilasiz? Nega qiziqib? Qo'ti zardob tuyganmisiz? Qanaqa zardob? Ajoyib bola ekansiz-ku. Ajoyib boladan ajoyib qo'shiq bor, eshitasizmi siz uchun bitta? Qanaqa qo'shiq aytib berasiz? Bellaringdan qutsam qoching deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Qo'llaringdan tutsam qoching deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Sog'indim quchog'iz, sog'indim quchog'iz, oching deysana. Yaqinroq kelib qo'y xajjoningdan, yaqinroq kelib qo'y xajjoningdan. Gap yo'q, ovozni yo'qdimi? Ijod qilishimga bitta narsa yetishmayapti. Nima yetishmayapti? Sizning mehringiz. Endi menga